Nurman akam, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana bu ключ набор laringiz qanchadan? Bu mahsulotimiz 55 ming sizlar uchun albatta. Lekin bizada hozir скидка ketyapti, aksiya ketyapti. O'sha aksiyamizda g'olib bo'lsangiz, mana shu mahsulotimizni sizlarga tekin qilib beramiz. Hozir zo'r bilasiz aka, mana bilimdon zo'r ukam bor, nasib bo'lsa. Да. Zo'r baholarda o'qigan maktabni zo'r tugatgan, nasib bo'lsa, zo'r qilib topib beradi. Xo'p, boshladik bo'lmasam. 5 ga 5 ni qo'ysak nechi bo'ladi? Bu 10 bo'ladi-yu, 5 ga 5. Qarang, o'ylab ko'ring mana. 5 ga 5 ni qo'shsak nechi bo'ladi? Albatta 10 bo'ladi-da. Aka. Topolmadingizda, bolalar. 55 bo'ladi. Ii. Ey ukaginam, ey, oddiygina savolni topolmading, ey, man seni a'lochi deb o'tiribman, ey, yana ey. Xo'sh, endi sizga ham bitta savol, mana 5, mana 5, mana 55 ming. Ukaginam tovarni olib ketdik. Katta rahmat, sog' bo'ling.